Selamünaleyküm dostlar, bana bir Metro Arena, Metro Dina var ha. Selamünaleyküm dostlar, bana bir gün VTV Arena, Metro Dinamo'dan o da reportajımızı devam edeceğimiz. Böyle açık Osman Aslı'da Tırnacorni Zal. Bana müşoylar. Arkonlar bana. Yenge hemen. Bezplatni. Turnuylar. Yürüşen turnike. Bana böyle yine turnuylar. Arjaman yakılış için. O keçipayet korangılık için yaş görünme yaptı. Bana bunda temirler var yine. Asılı yürüyüş için. Pırıs kılış için joy bana. Ve ayağı koyup pırıs kılınladı. Burus. Bana burus. Hazır bir yerden göstereyim ben. Yaşıra görünür. Bana. Hazır ben. Bana buruslar. Bana buruslar. Bana bir de yine turnik. Harkıl balat bas boyu karab. Bu yerden balat şu aken endi. Lakin bu pas. Ben bemal olmana kolum yetiyordu. Ona var aken balat rağı. Şu turnik en balat iken. Hamasi yangi. Bunaqa narsa ham bor mana. Kutsin ashadigan joy bu. Nomi nima edi? Esimdan chiqib qoldi hozir meni. Bu yerda bunaqadan ikkita bor mana. Bu yerda mana shtangalar. 5 kilolik. Bunisi menimcha 10 kilolik bo'lsa kerak. Hozir ko'ramiz. Menda bu 10 kilo. Bir, ikki, uch, to'rt, beshta. 25 kilo. Bu bilan 35 kilo. Tanga. Bu yerda ham arqonlar mana. Bunaqadan 4 ta arqon bor. Mana shu tanga. Biroq olib ketib qolmasin deb mana zanjirlab qo'ygan. Yengillashtirmoqchi bo'lsangiz buni. Bu yerdan chiqarasiz mana. Tushirib bu yerga ilib qo'yasiz mana. Bu yerga ilib qo'yadi. Xohlaganini qo'shib nima qila oladi bu yerga qo'yib ajratib. Yana bir narsa. Bu yerdagi hali top yo'qolibdi-da ketagi. Gimnastikachilar uchun mana arqon, mana qanday nimalar bor. Mana top bor bu yerda. Rezinovi top. Buni ham otib ko'rsativer. Basketbolchilar uchun shug'ullanish uchun mana. 6 kilomi shunaqa top buni. Shunga otarkan. Buni ham zanjirlab qo'ygan. Buni ham olib ketib qolmasin deb.
Bo'ldi. Kecha bu yerda bitta zanjir uzilib ketgan edi. U shunaqa to'p bordi mana. Buni egasi topib ketgan yo o'zlari olib qo'ygan. Mana bu yerda ham har xil o'tirish uchun, o'tirib mashg'ulot qilish uchun har xil joylar. Mana gimnastikachilar uchun mana. Bespilotni mana, toza havoda. Futbolka ham Dinamo. 1 2 3 4 ta shtanga bor ekan, 4 ta arqon bor ekan. Hammaga yetarli. Tomonga boramiz endi. Bu tomonda ham shu press qiladigan joylar. Press uchun. Burus mana yana. Bu ham pressga. Bunaqa deb 3 ta bor ekan mana. Bu tomonda yana shtangalar mana. Tepasiga yozib qo'ygan mana shtanga. Mana. Buni ko'taradi, buni oshchasini bu yerga qo'yib qo'ygan mana. Zanjiri bor hammasini, hech kim olib keta olmaydi. Bu yerda gantellar mana. O'n kilo oli mana. 10 kilo oli gantel, bu ham 10 kilo. Ko'p jupi mana. Bu 7,5 kilolik. Bunisi 5 kilolik. Gantellar mana zanjirga o'tkazilgan. Bu tomonda kattaroqlari mana. Bu yerda 20 kilolisi bor ekan mana. 20 kilolik bir jup, 15 kilolik bir jup mana. 12,5 kilolik. Xohlaganingizni ishlatishingiz mumkin. Bu yerda yana shtanga mana. Xohlagancha, xohlagan hammaga yetadi. Ko'p qilib qo'ygan shunchalik. Bu yerda mana hozir yotib ko'tarish uchun mana stollar ham bor mana. Yotib ko'tarish uchun moslangan joy. Juda yaxshi. Bu yog'i ham yana burus, yana qandaydir mashg'ulotlar uchun yana qandaydir narsalar. Bu tomon mana polvon toshlar, endi bizni polvon toshlar deb qo'yardi. Gir toshlar deydimi, shunaqa har xil. Kim nima deb qanday tushunsa tushunadi. 8 kilo. 12 kilo. 16 kilo. 24 kilo mana. Bunaqadan ham 4 ta bor mana. Mana ikkinchisi bu. Uchinchisi, to'rtinchisi. 4 ta mana. Bu yerda yana balonlar bor mana. Balonlar mana, yangi balon. Ko'rsatib qo'yay, yangi balonlar tashdi, yangi. Balonlar ham 4 ta bor mana. Xohlaganingiz qilasiz, xohlasangiz balonga sakrab mashg'ulotlar, xohlasangiz ko'tarasiz bir. 50 kilolik ekan bu balon. Mana menga yozib qo'yibdi. Shina 50 kilo. Bunisi nech kilo ekan? Bu ham 50 kilo ekan. Ha? Endi boshlashding-ku? Past hammasini ko'rsatdim do'stlar, mana bu yerdan boshlagandim men. Mana mushoklar bu yerlar. 1 2 3 4 5 7 ta mushoy bor ekan. 8 ekan degani mana adashibman, munoqasi ham bor ekan. Mana arqon yana. Buni orasiga kirib yelkaga qo'yib, bu ikkita temirdi. O'tirib turar ekan buni mana.
Molarni ko'rsatib berganingda qanday ishlatishdi? Keyin kel bog'oz. Voy, qorong'ida yaxshi ko'rinmayapti o'zi. Manzil metro Dinamo. Buni 30 kilo chiqadi. Hozir yo'q. Ozaytirasanmi? Mayli. Bo'ladi shu 3 tasi. 90 kilo. Bu yoqqa qara bor. Tanaqa. Tomang. Aldama 10 kilodan ekan. 10 kilodan ekan. Bu 30 kilo ekan. Mana buni menda ishlanadi mana. Ey, bo'ldi, bo'ldi. Bu 90 kilo bizga og'ir ekan. Bu o'zingizlar bilasizlar mana o'tiribdi. Hozir hol mana, hollik uchun o'tirmayapmiz, ishlamayapmiz. Yomg'ir yog'di. Mana hol, suv. Buni shu tepaga ko'taradi, o'zingizlar bilasizlar mana. Bu oyoqqa yotib olib oyoqdan uni tepaga turtiladi. Shu sport zaldan nima bo'lsa hammasi bor. Hammasidan bor. Bu ham yotib ko'tarish uchun mana. Yotib ko'tarasiz, beqo'l bo'lib. Toshlar yangi hammasi. 10 kilodan ekan har biri. Bu ham shunaqa mana. Ana. Buni ham ikkita nimasidan ushlab yelkaga ishlasa bo'ladi, har xil mashg'ulotlar bajarsa bo'ladi. Ketdikmi qani? Ha do'stlar. Bugun yomg'ir yog'ib, odam kam bo'ldi, lekin har kuni bu yerda odam normalni ko'p. Kimdan kim metro Dinamoga yaqin bo'lsa kelib shug'ullanish mumkin, bemalol, bes bilatni. Futbolga qiziqadiganlar uchun menda stadion ham bor hozir. Ko'rinadimikim? Ko'rsa ko'rsatib qo'yaman. Mana Varatani ko'ryapsizlar-a? Shu mini stadion, uni setka bilan o'ralgan normal joy. Yaqinroq borib ko'rsataman. Mana. Stadion. Juda bir mana tepasi ham baland ancha. Bratan yuguryapti ichkarida. Basketbol o'ynasa ham bo'ladi. Futbol o'ynasa ham bo'ladi. Pasi rezinka. Yumshoq, normal. Shu bilan bugungi Dinamodan bo'lgan reportajimiz tugadi. Kommentariyada o'z fikringizni qoldirasizlar. Podpisatsiya bo'linglar, like bosinglar.